Assalomu alaykum. Gold Invest komandasi bilan Vostok zavodiga kelganmiz. Vostok zavodi asoschisi Shavkat akam. Assalomu alaykum Shavkat aka. Yaxshimisiz aka? Bizga vaqt ajratganingizga rahmat. Biz qachondan beri gaplashamiz shu temani. To'g'ri kelmayapti. Ha, to'g'ri kelmayapti. Safarga ketib qolasiz, u yoqqa bu yoqqa. Shavkat aka, ko'pchilik shunaqangi katta salohiyatli zavodlar borligini ko'p masalan O'zbekiston aholisi bilmaydi, aka. Faqat kim biladi? Shu sohadagilar biladi. To'g'rimi? Shu sohadagilar biladi. Mana bizni ham Namanganda 250 kvadratli showroomimiz bor. Sizlar bilan yildan beri ishlab kelamiz. Birinchi bo'lib shu Vostok zavodini yoritaylik dedim. Chunki shu sohaning ichidasiz, shu sohaning ichida nima deydi, yongan bir asoschilardan bittasizda. O'zimga ham qiziqarli, sizda yangilik ko'pda. Har kuni shu soha bo'yicha izlanasiz, shu sohaning ichida qovurilasiz. Shu sohada tajribangiz ham juda necha yil bo'ldi o'zi aka? Shu sohaga kirganingizga? 2001-yilda shogird tushganman. 2001-yilda zargarlik shogird tushganman. Shu bo'yi sekin o'rganib, u paytlar telpa ham tikardim, kosibchilik qilib. 2002-yildan ponni o'tirib ishlash boshlaganman. 2003-yil telpalarni yig'ishtirib faqat zargarlikka o'tib ketganmiz. Mana 22-23 yildan beri faqat shu zargarlikda shug'ullanib kelganmiz-da. 23 yil bo'ladimi? Shunaqa. 23 yil. 3 yildan beri mana shu zargarlikda ishlayman. Zargarlik sohasida o'sha ilgarilar bunaqa yangi zamonaviy dastgohlar bo'lmagan aka. Bu soha bekuv soha bo'lgan. Nima deydi? Boshi bor, oxiri yo'q edi. Haligi qanaqangi davrlarni boshdan kechirdik. Mana siz bilan biz ham 2004-yildan beri zargarlik sohasida shug'ullanib kelamiz. Shu Vostok zavodiga qachon asos solgansiz? 3 yil bo'ldi-da. Vostok zavodiga anaqa zavod qilamiz degan. Oldin endi Podullarda ishlab yurganmiz, bekinib. Bo'ldi endi sekin chiqsa bo'ladi, bosh ko'tarib bemalol ishlay olamiz. Qonunlar o'zgarib yaxshi bo'lib ketdi deb boshladik-da. Mana 3 yil bo'lgan bo'lsa, o'shandan beri mana sekin zavod darajasiga olib chiqdik-da, ishlab chiqarishni. Sekin anu do'rikala brend ishlab chiqarilgan mahsulotlar, ya'ni yengilliklar yaratib model bo'yicha to'xtamaymiz. Kuniga masalan oldin bir oyda bitta model zo'rg'a chiqarardik. Hozir mana kuniga 10 lab, oyiga 400 tadan oshiq model chiqaramiz hozir. Respublikaning hamma joyiga shag'am beramiz. Kim iltimos qilib kelsa, uni beramiz, buni beramiz. Xullas, mana shu zargarlik sohasi bo'yicha nima tilla sohasi bo'yicha nima qilish kerak bo'lsa, hammasi pashti bor bizda. Ichi bo'shi ham bor, og'ri ham, litisi ham, dutisi ham hammasini chiqaramiz. O'zbekistonga emas, biz O'rta Osiyoda hamma davlatlarga beramiz. Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston, Afg'oniston qo'shildi mana shu. Endi Xitoy olyapti mana. Yaqin-yaqindan boshlanyapti, xudo xolisa Angliyadan mehmonlar kelishyapti. 2-3 marta kelib ketishdi, shu yerda o'tirib mehmon bo'lib kelishuv qilib, shartnoma qilib sulh tuzib ketildi. Endi xudo xolisa boshlaymiz ularga ham. Hozir o'z ekspertizani kutib turibmiz, javobini. Bu boshlanadi. Biz ham ko'p o'zimizni mijozlarimizga, nafaqat mijozlarimizga, shu O'zbekistonning aholisiga shu zargarlik sir asrorlarini shu ko'rsatish niyatimiz, odamlarga foydali bo'lish maqsadida shu ishni xayrli bo'lsin avvalo boshladik. Birinchi o'sha oldin ham ta'kidlab o'tdim, Vostok zavodiga boramiz deganimiz sababi siz har xil shu zargarlik sohasidagi forumlarda ishtirok etib, har xil zamonaviy dastgohlarni olib kelib o'zingiz hamma ish protsessorlarida aralashasizda. O'rganib kelaman. Haligi men bu insonni lider deb bilaman, chunki lider odam shunaqa bo'ladi. Boshliq sifatida shu ofislarga kelsam ham ofislarda o'tirmaydi. Qolipxonada, pardozlashlarida, shu ish jarayonlarida doim o'zlari ishlab yuradilar. Hurmat qilaman. Mana yangi uskunalarni sotib oldingiz, zamonaviy dastgohlarni yaqinda ko'p katta forumlar Turkiyada bo'lyapti. Juda ko'p uskuna olganingizni guvohi bo'ldik. Qanaqa uskunalarni oldingiz? Endi forumlarda qatnashishdan maqsad shu dunyo miqyosidagi zargarlar bilan talashishda o'zi, raqobatlashish.
Agar siz borib forumlarda qatnashmasangiz, o'sha kerakli oborudованияni olmasangiz, sizga birov kelmaydi, eshigingizni taqillatib kelib mahsulotingni ber. Ofisda, saroyda mol sotish uchun birinchi o'chirda obорудование zo'rlarni olish kerak. O'sha obорудованияni ishlab chiqarish uchun yo'lga qo'yish kerak. Unga ko'p mehnat talab qiladi. Keyin uni o'zimiz o'rganmasak, lishni men o'zim borib ko'rib, aqlim yetib tochkasiga qo'ya olmasam, uni ishchilarim qila olmaydi keyin. Shuning uchun o'zim boraman, hammasini tepasida zavodlarga ham o'zim boraman, o'zim ko'raman. Ko'zim yetsagina shuni qilaman. Bir xil narsalar bor, murakkab ishlar bor. Aynan shu murakkab ishga yopishman-da o'zi. Hamma qila oladigan ish bo'lsa, oson ish bo'lsa, qizig'i yo'q uni. Juda murakkab ish bo'lsa, shuni olaman. Xudo xolisa, qiyinchiliklarga ko'z yumaman, sabr qilib olib kelib sekin-sekin ishga qo'yamiz. Buni aralashib yurishimiz sababi ham o'sha mana shu ishchilarni kamchiliklarini to'g'rilayman. Klientlar bilan ham o'zim gaplashaman. O'sha kamchiliklarni to'g'rilab, har bitta ishni birdan noldan boshlab oxirigacha borib yetib borishga o'zim harakat qilaman. Chunki ertaga o'tbetda savol-javob bo'lsa, o'tbetda nimadir bo'lsa, nimadir kamchiliklar bo'lsa, hammasini o'zim ish davomida o'rganib, klientga o'zim stolga qo'yib, bemalol turishni xohlayman shuning oldida. Hech qanaqasiga uni o'tib defekt ekan, mamtida kamchiligi bor ekan, uni zargarlikni undamda yasab qo'ydi bo'ldi emas, uni murakkab oxiriga yetkazish kerak, chiroyli qilib yetkazish kerak, yaltiratib, oyna qilib qo'yish kerak. Mana bekorga kelmayapti angliyalar ham. Kelib to'xtab qoldi, aka. Bitta ko'rdi-da, turklar bilan keldi. Turkiya zo'r firmalar bilan kelgan, ular Turkiyadan olib bo'lmayapti. Mana O'zbekistonda mana firmada chiqib o'tgan ekandi, keldi. Ko'zi bilan ko'rib, bitta to'xtadi-da. U vaqtda-yu. Bo'ldi, biz kelishdik dedi, sraz. Kelib o'tirib, o'qilib keyin 5 olib o'zini udumi bor ekan, mana shunaqa qilib videolarga olib, syomkalar qilib mana qilib ketishdi-da ular ham. U mash hammasiga lekin o'sha obорудованияlarni bormi, vestibkalar bormi, ko'rgazmalarda yurish kerak. Mana 15-14 kunlariga Italiyada juda katta anaqa vestibka bo'lyapti. Turkiyadan ham nechta odam qatnashyapti, lekin ko'p qatnasha olmayapti. Ertaga xudo xohlasa dushanba kuni vizamiz chiqibdi. Ketamiz. Yangi yilning dodasi Vostokda bo'ladi. Buni mana bugungi 2-kuni bittalar taqillat turishini o'rtiriladi-ku, yasalardi. Buni borib Turkiyaga o'zim chizdirib olganman mana shu yerda. O'zim bolalarga chizdirib, stanokda taq o'pdim. Tushunasizmi? Buni bittasini chiqarish uchun qancha vaqt ketadi-yu? Bu ko'p-da bizga. 100-200 tani 2 soatda chiqarish, 1 soatda chiqarish planida bizda endi uni. Okam tez va sifatli darajada ishlash bo'yicha chempionlar. O'zi Okam bilan har qancha gaplashsa bu sohada gap tugamaydi. Juda o'zi soha ham qiziqarli-da, zargarlik sohasi ham. Vostok zavodiga bu yilgi kunda qancha summali dastgohlarni, o'sha yangi dastgohlarni olib kirdinglar? Endi uni to'shni aytib bera olmayman. U nech pulingasi kirgan, boshqa kirgan bilmayman uni. Taxminan ko'p, $1 million ko'p. $1 million ko'p. Balki $2 million bilmayman, lekin nima topsak shu hayotni qilamiz-da. Faqat boshqa joylarda stona olasiz, o'zingiz shaxsan borib ko'rasiz, uskunalarni, dastgohlarni o'zingiz ishlab ko'rasiz. Ko'zimiz yetsa olamiz. Undan tashqari biz ham shu sohada bo'lganimiz uchun qanaqangi uskunalarni olib kelsa yurg'izamiz, Shavkat akamga chiqsa, Shavkat akam o'zlari bizda ishlamayotgan o'sha dastgohlarni ham olib kelib, cho'p tiqib bo'lsa ham yurg'izadigan inson shu kishilar. Chunki sohani o'zlarining ishlarini yaxshi ko'rarlar. Xudo xolisa, mana shu obорудованияlarni ishlatish bo'yicha mutaxassislarni tayinlash boshlaymiz. Orqada joyimiz bitib qoldi. Bir hafta nari berdi bitadi. Biz o'qish tashkillashtiramiz. 50 ta bolani 3 mahal, 4 mahal o'qitish. Maqsad o'tda o'quvchilardan pul topish emas. Bizning maqsadimiz yaxshi kadrlarni tayinlash. Mana bo'sh yurgan bolalarni sekin-sekin biz o'qish hunariga o'rgatib, qo'ldan keladiganlarni ajratib, shu yerda o'zimiz ish bilan ta'minlash. Chizimchidan boshlab zargarlik sohasini sanoat darajasiga olib chiqadigan ustalarni tayinlab, keyin ana chet eldan kelgan mana obорудованияlar bor-ku, shu obорудованияlarni ham ishlatadigan, mana hozir bitta obорудование ishlatadigan mutaxassisga biz zo'r bo'lganmiz. Hozir buni 10 tadan oshirib oldik. 10 tadan oshirib oldik. Xudo xolisa mana shu ustalarni ketma-ket hammasini joyiga qo'yamiz.
Hammasi o'zbek injenerlar o'zi o'shanda. Xudo xolisi mashinani ishga tushirib yo'lga qo'yamiz, xudo xolisi. Mutaxassislarni tayinlaymiz. Chunki bularni tayyorlamasa bo'lmaydi. O'sha mana atrofimizda 20 ta zavod bo'lsa, har bittasi bitta mutaxassis bor yoki o'sha ham yo'q. Zo'r mutaxassis muammo. Shuni mana shu o'zimiz Vostokda tayyorlab, o'sha mutaxassislarni kontrakt asosida boshqa zavodlarga ishlash uchun bermoqchimiz. Zo'r. Shaxsan o'zingiz? Shaxsan o'zim mana shu tepasida bosh qosh bo'lib o'rgataman, xudo xolisi. Yaxshi mutaxassislarni tepasiga yana mutaxassis qo'yib turib, yangi kadrlarni tayyorlaymiz. Bir ikkita emas, o'nlab, yuzlab tayyorlaymiz. Butun respublikaning hamma joyiga yaxshi ustalar, qimmat ustalarni beramiz ishlashga. Mana senga usta, bunday qilib kelishib yo'lga qo'yamiz, xudo xolisi. Shu gapingizga 2018-yilda, 19-yilda Zimeka, Medas to'nlarni olib kelishga harakat qildik. O'shanda biz bildik, O'zbekistonda umuman unaqa yangi dasturxonlarni yurg'izadigan Mutaxassis yo'q. injener mutaxassis yo'q ekan. O'sha paytda Xitoyda injener olib kelishga majbur bo'lganmiz, olib keldik. Lekin u ketgandan keyin yana ish to'xtab qoldi. Turk olib keldik. Lekin sizga bitta stanok sotdik-ku. Bitta stanokni 2 kunda ishga tushirdik. Ertasi kuni tashladim sizga. Ertasi kuni yo'q. Shuna video qilyapsiz-da, men Xitoyga tashlayapman-da, u ham hayron qolyapti. Nafaqat Xitoy, Turk ham tasanno. Xitoy aytdiki, menga o'sha sizdan olgan stanok men keldi-yu, tushiramiz mana desam, bundoq ko'rsatsam, o'sha yasagan zavodga yetdim. Mana shu apparat oldik salladan, mashina menga 0800 so'm. 06sidan anosini berib yuborgan desam, mayli berib yuborishga berib yuboraman, lekin sen buni ishlata olmaysan degan. Men ishlata olmasam ishlata olmasman, sen berib yuboraver, bo'l. Olib kelib tushirdik, uni bolalar artib surib tozalashdi. Bunday chochib tashlashgan, mo'yka qildik. Lekin o'sha bolalar ishga tushdi-da. Sizga video tashlab yubordim, "Okey, men ishga tushdi bo'ldi" deb. 24 soat vaqt ketmadi, uni olib kelib artib surtib. Siz ertasiga o'sha 2 kunda tashladingiz-ku. Videoni tashlaganingizda o'zi taqillab o'sha anaqada to'qiyotgan ekanda. Tashlaganingizda. Hozir o'sha stanok bor-ku, bir kunda 8 kilo sipochka qo'yapti. Hozirgi kunda ishlatyapsiz 8 kilo. 8 kilo sipochka to'qiyapti. 24 soat. Ha, yurganda 8 kilo. 2 soatda aylanib keladi uni qo'ygan mutaxassisda, aylanib kelib, ligirovka qilib aylanib ketaveradi va chiqir. Ishlab. To'g'ri. Shuni injenerni topishga juda qiynaldik-da. Mana siz mana o'zimizni O'zbekistonlik manaqa injenerlar, men xursandman. O'zi Shavkat aka o'shani yurg'izganingizda men xursand bo'lib ketdim. Chunki mana Abdulla akam ham anaqani ishlatadilar. Turkiyadan mutaxassis olib kelib ishlatadilar. Nafaqat Abdulla akam, Mirzabek akam, zavodda ko'p mutaxassislar Turkiyadan kelib ishlashadi. Turkiya, Ozarbayjon, o'sha zargarlik sohasi nima deydi, sanoat darajasiga chiqqan joylardan mutaxassis olib kelib ishlatardi. Mana hozir men sizni doim sizda ko'ramiz biz, aksari hammasi o'zbeklarda, injenerlar. Hammasini o'zingiz tayyorlagansiz. Endi chi mana bunaqa gap ham bor, qarang. Bitta mutaxassis chet eldan kelib ketish uchun siz o'chirtib qo'ylaysiz. Ishingiz buzilib qoldi, apparatingiz, siz zakazingiz bor palonchiga. O'sha apparatni ishlatish uchun mutaxassisga siz telefon qilasiz, vaqti bo'lsa keladi. Itak 3000-5000 dollar pulingizni oladi. 3000-5000 dollar puldan ham keyin keladi, siz unga переводчик qo'shasiz, kamida 7-8 ming dollar pulingiz ketadi. Bitta mutaxassis ishga qo'yib ketishga. Keyin bo'l, u buzilib qolsa, yuragingiz taka tukadi. Undan ko'ra o'zimizlarni yaxshi bolalarni tarbiyalaylik. Mehnatkash. Kallasi borlar, tayyorlaylik, zo'r bolalar bor. To'g'ri yo'naltirsak, yurtda mingta ko'cha to'la televizorlarda ko'rib qolamiz. Narkoman, parkaman tiqiladi. O'shalarni to'g'ri tarbiya qilaylik. O'shalar ishlasin. Mana bunaqasi ishlasa, oilasini boqadi shuni pul topib. Misol uchun mana chet eldan 5000 dollarga olib kelib qilgandan ko'ra, masjidga odamlarga 3000 dollar oylik ber, kontrakt qilaylik. Men tarbiya qilganman. Apparatingni ishlashiga men 100% javob beraman. Men o'zim legirovka qilaman. Bo'ldi, 3000 dollar to'lasin bizga. Biz bolalar oyligini beramiz o'zimiz. Bo'ldi, o'sha yerga bosh qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, ishlaydi. Respublikadagi hamma zavodga ishchi tayyorlab beramiz biz. Zo'r. Yana nima qilish kerak?
zo'r bo'ladi o'shanda. Zo'r. Men o'shani planlashtirib, mana bu yerga o'qish ochayotganimizdan maqsad shu, bolalarni tarbiyalab, ularga diplom beramiz. Mashdan chiqqan usta ham zargar bo'ladi, zo'r zargarlar. Ha, modellerlar bo'ladi, chizim noldan chizadiganlar. Mutaxassis zo'rlarni tayyorlab beramiz. Vostokdan xudo xohlasa shunaqa mutaxassislar tayyorlab chiqaramiz. Kimda kim shunaqa zargarlik sohasiga qiziqsa, Vostok zavod asoschisi Shavkat akam nomerini qoldirib qo'yamiz. Vostokka kelinglar, o'zi daromadli kasb zargar. Bizda bitta maqol bo'lardi, bilasiz. Nima deylardi? Dunyoda bitta ayol qolsa ham zargarga ish topiladi. Zargarlik kasbi eng qiziqarli, eng daromadli kasb. O'zimiz ham shu sohaga kirganmiz, chiqib keta olmaymiz. Boshqa bizneslarimiz yurib ketsa ham baribir tortib turadi shu zargarlikda. Hozirgi kunda zavodda bir kunda qancha ob'yom chiqadi? Hozir bir kunda bu yerda ishlab chiqarish quvvatimiz o'zi 30 kiloga mo'ljallangan. Chiqara olasiz 30 kilo. 30-35 kilo. Bir oyda 1 tonna izlayli ishlab chiqarishga zavod kuchi yetadi. Hozirgi kunda chiqaramiz 8 kilo, 10 kilo mahsulot. Bir oyda 300 kilo mahsulot chiqib, o'zi egalariga boradi. Ko'proq zakat, faqat zakat. Siz kelib mana pul desangiz mahsulot yo'q. Kutasiz, o'sha 3 kun, 5 kun, nechidir kunda mahsulot sotib olib ketasiz. Buni bilamiz biz. Biz 30 dan shu zavodlar bilan ishlasak, Vostok zavodi ham juda ham ko'p nafaqat Yevropaga o'zi eksport qilishyapti, undan tashqari chet mamlakatlarga eksport qilishayotgan bo'lsa ham, o'zimizning ichki bozorda ham talab yuqori, chunki juda sifatli tilla buyumlarni ishlab chiqariladi. Hozirgi kunda nechta ishchi ishlayapti? Hozir 150 dan ortiq ishchi ishlayapti-da. Manaqa sezon paytlarida yana qo'shiladi. Yo'q, uchi ishchilar ham ahamiyatga ega emas. Ko'p ishlatdi degani ko'p ish chiqib qoldi degani emas. Bu yerda stanok robotlar ishlayapti-da, o'sha sekin-sekin. Apparatlar kiloni ko'parish uchun stanoklar ishlayapti. Oldin misol uchun sepochkani ruchnoy to'qigan bo'lsa, 1 kilo sepochka 20 ta bola ishlagan. 20 ta bola endi. Shunaqasi. Hozir 3 kilo sepochkani bitta stanok to'qib beradi. Bu degani har taraflama ham ekonom, ham o'sha ishchilarni ob'yomini ko'paytirib beradi anaqasiga. 20 ta ishchini o'zi 3 kilo, 4 kilo ishlab chiqaradigan quvvatga ega bo'ladi. Chetini yopishtirib qo'yib, chetini polirovka qilib, polirovkaga o'tirishadi asosan. Polirovkalar ham oldin ruchnoy bo'lgan, bittalar ruchnoy qilardik. Mana hozir anu Vistipga ko'rgazmaga borganmiz Xitoyda. Bitta obrodona ko'rib qolgan. Germaniyadan o'shani olib keldik, 50 necha ming dollarga oldik. To'kta polirovka qilish. Ilib qo'yasiz, 20 ta, 30 ta, 50 ta sepochkani 15-20 minutda silliq qilib polirovka qilib beradi. Shuni berib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi bu yoqdan, haddalar bor, silliq qilib beradigan, cho'zib beradigan. Shular silliq o'tib ketgan bo'lsa, haddalardan siz bilasiz ularni. Bo'ldi, o'sha yondirib silliq qilib beradi-da. Silliq qilib chiroyli qilib beradi. 2019-yildan bu sohani rivojlantirish chora-tadbir o'sha nima deydi? Boshlandi. Erkinlik bu soha oldin qora bozor hisoblangan. Hech qachon anaqalar eng tepadilar bu narsaga aralashmagan-da, mana. Aynan mana shu sohaga prezident o'zlari aralashdilar. Ketdi. Dunyo bo'yicha shunaqa tez o'zgarish zargarlik bo'yicha O'zbekistonda hozir. O'rta Osiyodagilar ham hozir hayron-da, qo'shni davlatlar zargarlik sohasi shunaqa o'tib ketdi. Biz borsak, bir kimat ko'tarib borganman-da anaqaga. Mensimagan bizdan Tojikistonda meni mensimagan. Odilboy degan o'rtog'im borlar, shular bilan borganmiz. Shunda borib ko'rib qarab turibdi-da, nima ko'rsar ekan deyapti. Bitta ochsa bor, vo, basharasini ko'rib turasiz, vo deganda. Turk izlelarini ko'ryapmiz, mut bo'yasiz bizdan lekin oldi. Yonib turibdi, chiroyli-da. O'zimizda ham o'sha yerda ajratib oldik-da, turk bilan hech qo'yolmay qo'ymasdik. Bitta ko'rdan bitta donasini ham defektga chiqarmadi. Hammasi shunda oldi. Hammasi shunda oldi, ketdi. Aka qachon kelasan? Aka qachon boshlandi? Endi kelmayman. Endi borasan. Bitta partiya 10 tachasiga sotdik. 65 grammdan palojinda shuni olib borganmiz endi. Bitta unga olib bordik, bitta bunga olib bordik, bitta bunga olib bordik. Bu hozir shular hammasi o'zi keladi.
kelishadi, pulini to'lashadi, ketadi. Biz zakazni tayyor qilamiz-da, denoga chiqaraveramiz, ular anaqa qog'ozini qilib, o'shadan keyin o'zlari olib ketishadi. Olib ketib kelib, zakazini qilib, tanlab. Hozirgi kunda Vostok zavod qancha eksport qilyapti bir oyda? Masalan, yo yilli Mana shu misol uchun bir kunda 10 kilo chiqsa, 6-7 kilo, 8 kilo почти eksport. Qo'shni davlatlarga qo'shni davlatga. Uni biz eksport qilib, pensiya qilib qo'yganimiz-ku, o'zlari kelishadi. Bunisi 50 gram, bunisi 100 gram, bunisi 200 gram maydalab tashmalab olib ketishadi. Maydalab olib ketishadi. Asosan Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston maydalab olib ketishadi. Do'rkalarimizdan ham 2 kilo do'rka chiqadi misol uchun. Keladi, pulini berishadi. Do'rkani misol uchun Qirg'iziston ham yaxshi oladi-da. Mana hozir Afg'oniston chiqyapti, kuniga 5 kilo do'rka so'rayapti. Afg'oniston. Kelmaymi? Gaplashamiz o'tirib, maslahatlashamiz. 5 kilo do'rka senga qilib berishim uchun sen bilan kelishuv qilishim kerak. Sen persiyalik pul haydab ber, men senga do'rka mahsulotini qilib beraman. Hozir mana shunaqa bo'lib turibdi. Endi Eron so'rab turibdi do'rkani. Agar Turkiyanikidan yengil deb bizaniki. Turkiyaniki misol uchun 1 gramda 18 ta chiqsa, bizaniki 23 ta chiqadi. Bu uji yengilda, 25 tagacha chiqadi. Kerak bo'lsa 30 ta ham chiqaveramiz. Yengil qilib. Shunaqa darajaga olib kelib qo'yilganda. Anaqalari ham qalin, ko'rinishi ham bir xil. Navrot bizda chiqayotgan yonib turadi. Keyin xiralashib ham qolmaydi. xiralashib ham qolmaydi. Mana misol uchun do'rka chiqaramiz, mana shu yerga ham qo'yganmiz hozir chetiga. Mana shu sizni izdelingiz rangi bilan bir xil. Turkiyadan olib kelsangiz, o'sha sizni izdelingiz ustiga qo'ysangiz ajralib qoladi. Chunki biz mana shu soha ichida yurganimiz uchun qarab rang tanlaymiz. Rang tanlab, shuni o'ziga o'zi moslaymiz-da buni. Buni qo'yganingizda, izdelan ustiga taxlaganingizda bir xil turadi. Tegi bilan ustini ajrata olmaysiz. Bir xil turadi. Nimaga bu zavodlarga aylanyapmiz? Ko'pchilik shu xalqimizda o'sha miyasiga kirib qolgan narsa rossiyskiy tilla bormi? Rossiyskiy bu anaqa men aytaman sotuvchilarimga to'g'risini aytdim. U rossiyskiy deyaverma. Qachongacha rossiyskiy deymiz? Rossiya paytida ham o'zimizning oltinlarimiz bilasiz, reytingda bizning oltinlarimiz 2-o'rindami turadi, yuqori o'rinda turadi. Toza sifati, tozaligi bo'yicha. Shu oltinlarimizni eksport qilingan Rossiyaga u yerda ishlab chiqarib, bizga o'zimizga qayta import bo'lib kirgan. Hozirgi kunda Turkiyaga borib odam 65 gramda tilla olib kelyapti, lekin Turkiya shu yerda turib legallashtirib olgan, lekin ularga brend keragi yo'q. Shu yerda chiqarib Turkiyaga eksport qilyapti. Nimaga? Grami arzon tushyapti ham. Bizni aka oltinimiz ham sifati boshqacha-da. Bizni oltinimizda biz o'zimiz laboratoriya qilganmiz. Boshqa davlatdagi oltindan ko'ra chiroyli bir nima deydi? Vidi chiroyli bo'ladi. Vidi chiroyli ham sveti ham juda ham bejirim chiqadi-da. Turkiyada chiqib o'tgan mahsulotlarni olib kelib eritsangiz, paterasi ko'p bo'lib ketadi-da. Bizning o'zimizda mana qo'shilayotgan ligaturalari ham yaxshi ligatura hisoblanadi. Bileskin joyiga qo'yish uchun yaxshi sifatli narsa ishlatasiz baribir. Turistik narsalarda shu eritganingizni ko'p patera bo'lib qoladi-da. Keyin o'zi ko'pchilik uje pastlagan bo'lib ketib qolyapti-da. Provasi muhim. Turkiyada Turkiyaning o'zida ham shunaqa. Sexlarga borib qildirib kelishadi. 585 emas, 560, 570 ham qildirib kelishyapti. Sexga borib, menga arzonroq qilib berdi, provasini pastroq qilib berdi. Qolganlar ham ko'p eshitamiz, o'tda betda mana shu qo'shni davlatlarda ko'p eshitamiz mana shu narsani. Spitsiyani boradi, qildirib kelishadi shuni. Yaxshi emas-da u endi tarozdan urishdi endi u. Provasini to'g'rilab, sifatini to'g'rilab, chiroyli modellarni joyiga qo'yib tursangiz, xudo xolisa sotasiz mahsulotni. Bozorga olib chiqmasdan uyingizda o'tirib sotasiz shunda. Shunga sizniki uyingizda turib ketadi. Ofisda o'tirib sotish uchun sifatni to'g'irlash kerak deb o'ylayman-da. Ofisda o'tirib ishlash kerak. Keyin shunaqangi zavodni yurg'izishi ham bir o'zini fishkalari bo'lsa kerak. Men sizda ko'proq ko'rganim shu aralashishingiz deb o'ylayman. Mana shu zavodni sistemani yo'lga qo'yish uchun men endi o'tbetda o'qimaganman, to'g'risini aytaman. Zargarligini 1 oy, 2 oylik o'qishda o'qiganmiz-ku.
encharmi deyiladi, anavi kasbi bor-ku, Necha? ish yuritish. Ish yuritish. Biz bitta ishchi olganmiz, o'zi ish yuritish uchun kelganda. Necha? Enchar. Ish yuritish uchun kelgan. Endi gaplashib u ko'ryapti-da. Aytib beryapti u menga keyin. Men o'zi shuning uchun keluvdim, lekin qarasam o'zini va shu odamning o'zi enchar ekan. O'zini ular 9 ta yo'nalishi, 7 ta yo'nalishi bor ekanda, o'sha anaqa o'qish bo'yicha, ish yuritish bo'yicha. Lekin bu odam o'zi bor ekan dedi. Biz endi o'zimiz misol uchun ishlayapmiz. Qayerdadir xato qilsak, to'g'rilab, sistemani sekin qo'yganmiz-da. Turklar olib kelganmiz. Turklar bilan kelishib, gaplashib, mana bundan keyin mana buni. Sistemani qo'yib, ugarni yo'qotib qo'ymaslik ham bor deb o'tdi. Ugarni xonadan xonaga chiqdi, skvazday bo'ldi, nimadir bo'ldi, yo'qolaveradi. Shamollarga filtr qo'yib qo'yganmiz. Chiqib ketsa, o'sha tushib qoladi. U ham tozalaymiz 20 gram, 30 gram. Oyda tilla chiqib qoladi o'sha sarski qilib tozalaganimizda. 300 kilo oltinni 300 kilogacha ola olasiz. Yo, batareyasi bo'ladimi? Oka 300 kilo izil ishlab chiqarsangiz, misol uchun 200 grammdan ketsa ham 60 kilosi kamida anaqa kirib ketadi. Ugarga chiqib ketadi. O'shani yana qaytarib 0 qilib qaytarib olamiz. Hech qanaqasiga to'g'ri ishlasangiz 0 da chiqadi. Olovda tutunda chiqib ketgani bilan mana olov beryapsiz. Tutunni ko'payib chiqib ketdi, lekin proba 585 edi. Eritgangiz 1 gram, yarim gram kamayib qoldi 1 kilodan. Anu proba 585 u 2, 585 u 5, 585 u 7, 8, 586 gacha ko'tarib ketib qoladi. Tilla patera bo'lib yuvib qolmaydi. Mana shu tilla proba ko'tarib ketgani hisobiga shu 1%, 1.5% patera hisob kitob qilinadi, minusga qilinadi. 100% tillani qaytarib olamiz. Qo'l yuvasmi, chang yuvasmi, yerga chang tushadimi, havoda uchib, kiyimlarni yuvdiramiz, filtrda qoladi. Zo'r. Hammasini xullas hisob kitobini qilib ishlasangiz, 100% tilla hech qayerga chiqib ketmaydi, yo'qolmaydi. Yoshligimizda eshitdik bunaqa narsalarni, tilla yo'qolmaydi o'zi deganni. Mana kelib aylanib kelib o'zimizda ham shu mana shu davlat siyosatidan kelib chiqib, mana shu sharoitlardan foydalandik-da, xudo xolisa. Yaxshi, bu yog'iga faqat o'syapti u zargarlik sohasi. Endi hech kim raqobatlasha olmaydi deb o'ylayman. O'zbekistonliklar ham qattiq turadi, qo'yib yubormaydi. Mana Shavkat aka, mana 2-3 yil oldin biz Vibr yo'q bizda O'zbekistonda majbur edik Turkiyaga borishga. Turkiya o'zi zargarlik bo'yicha markaz bo'lib qoluvdi. Har yoq o'sha Ozarbayjondan ham sotib olib sotardi. O'zi ham ishlab chiqarardi, Quyunchi kent dermidi, o'sha Quyunchida. Hozirgi kunda borish hojati bo'lmayapti-da, chunki o'zimizda turklar ham kelib bizda ishlab chiqaryapti kerak bo'lsa, Ozarbayjon ham bu yerda. Siz ham o'zingizni komandangiz bilan o'shalar qilyapgan ishni ulardan ham chiroyli qilib mana chiqaryapsiz. Yangi dasgohlarda, yangi zavodlarda. Oka, shu Turkiyaga 20 yillar bir qatnasak, o'sha juda ko'p turklar bizdan taniydi. Quyunchi kentga borsa, unisi chaqirib mehmon qiladi, unisi betiga chaqirib choy quyib beradi. Shavkat abi, iymisan, nasılsın, qalaysan, uychilar yaxshi. Oilamiz, bola chaqalarimiz bilan taniydi ular. Borib kelib boshida zararga ham borib yurardik, sekin temir tersak qo'limizga tushgan narsa ko'tarib o'rganmiz. Mana Xudoga shukr, hozir borsa, o'sha chiroyli ofislarda kutib olishyapti-da, o'sha bu O'zbekistonda mana bunaqa zavodda egasi kelyapti. Ular ham buyoqqa kelsa, biz ham chiroyli kutib olamiz, aeroportdan kutib olamiz, qayerga nima kerak, nima yordam qilish kerak. Ular endi biz bilan shartnoma qilishga qarab o'sha o'tyapti ular. Biz bilan ishlashga, biz bilan gaplashishga, o'sha sekin jipslashyapti-da. Kelishuv qilib nimadir qilsa, nima bo'ladi, O'zbekistonda sen bilan ishlasa qanaqa bo'ladi deb, xullas har qanaqa taraflama kelishuv qilish harakatini qilishyapti Turkiyada. Turkiyada sekin ish kamayib ketyapti. Oldinlar misol uchun tonnalab tilla O'zbekistonga va shu O'rta Osiyoga tashilgan bo'lsa, hozir mana Turkiya magazinlariga borsa, o'sha magazinlar pustoy turibdi-da.
Yo'q, odamlar mana Qozog'iston, Qirg'iziston, mana shu qo'shni davlatlarimiz уже O'zbekistonni olib ketyapti. O'zbekiston. Oldin Turkiyadan tashirdi. Sekin man borsam xursand bo'laman. Sekin O'zbekiston seriozniy raqobat bo'ldi Turkiyaga. Shunaqa. Men ishoning, men hayron qoldik do'konlarni. To'la o'chirt. Bitta model ko'rib chiqish uchun voy bitta magazinda 20 talab sotuvchi hammasini oldi to'la. Soatma-soat borib o'chirib turib olasiz. Hozir unaqa emas, bo'sh o'tiribdi magazinlar. Yetyapsizlar bizga deb qo'yadi. Sallam o'zlarini yetib ortyapsizlar deydi. O'zbekiston xullas O'rta Osiyo bo'yicha eng kuchli hisoblanadi. Turkiyaga seriozniy raqobat hisoblanadi. Tilla sohasi bo'yicha. Endi yana kamchiliklar bor hali. Bu ketishda 1 yilga bormaydi. Fonni olib qo'yadi. O'zbekiston fuqarolari o'sha yurtimizdagi odamlar ko'pchilik o'sha klientlarimiz, bizning mijozlarimiz ham showroomlarimizda Turkiya bormi, rossiyskimi, qayerga deyishganda ishoning ichimdan yonib ketaman-da. Chunki biz bilamiz shunaqangi salohiyatli zavodlar o'zimizdaligini, eksport qilyapganini chetga kerak bo'lsa o'sha chet mamlakatlardan kelib ko'ziga surtib olayotganiga, kerak bo'lsa bitta filialini O'zbekistonga qilib, ishlab chiqarib, chetga eksport qilyapti tillalarni, oltinlarni. Bularga brend kerak emas. Ularni O'zbekiston tilla olishi shart emas ularga. Fuqarolari, O'zbekiston fuqarolari tillarning ilmini bilishi ham shart emas. Ular o'sha yoqda brendini qo'yib, o'sha tillarni qadriga yetadigan insonlarga tillasini sotib oladi. Biz rossiyskiy istab yuraveramiz. O'sha ya xudo xolisini qiladi, sekin-sekin biz ham shuni odamlar tushunsin deb mana sizdan qachondan beri suhbatlashamiz, keling aka yoritaylik deb o'shani niyatimiz shu odamlarga foydali ma'lumotlar bo'lsin, shu zargarlik sohasi bo'yicha. Shavkat aka necha yildan beri shu sohada bo'lsa, aka tilla ko'tarildiki tushmaydi aka. Mana shu eng nima deydi, inflyatsiyaga chidamli narsa oltinligini bildi aka. Shu odamlarga tavsiya qilasizmi tilla olib qo'yishni, pulini, kapitalini tillada saqlashni? Tillani men boshlagan paytimda, shogird bo'lib tushgan paytimda 7800 so'm bo'lgan. Mana hozir nechi pul? Dollarga nechta bergan? Endi 5 10 gram, 15 gram tilla berardi, aka. Shunaqa arzimagan emas, o'sha payt ham biz uchun qimmat bo'lgan-u, lekin 7800 so'm o'sha payt narx bo'lganda, hozir 1 millionga qarab ketib qoldi mana. Endi mana odamlarga tushuncha berish bo'yicha sizlarni ham o'rninglar katta. Bunaqa hammaga reklama qilib tushuntirib borsanglar, lekin juda ko'p odam tushunib boradi. Rossiyskiy tilla degan gap yo'q. Bizdan Toshkentda chiqqan tashkentskiy tilla, rossiyskiy tilla, tashkentskiy tilla o'zi viloyatlarda 375. 375. Rossiyskiy tilla 585. Shunaqa tushunchada bo'lib qolishgan. Unaqa o'zi aslida unaqa emas. 1000 marta gapirganda 1 marta ko'rsatgan yaxshida, keyin shuni bitta ko'rsataylik-da, hammasini yoritaylik deb niyat qildik. Shu odamlar uchun ham bir xudo xolasa, manfaatli bo'lib, shu bir tilla sohasida qancha bilim, tajribaga ega bo'lsa, mamlakatimizda, yurtimizda ham iqtisodiyotimiz rivojlanadi, ham hammamizni ishimizga ta'sir qiladi, yurishiga, odamlarning kapitali ko'payishiga. Bu oltin juda ham foydali narsa o'zi. Buni ilmi juda ham chuqur. Tarixda o'zi ota-bobolarimiz juda bu oltinni qadriga yetishgan, kumush, oltin yig'ishgan. Keyin zamon boshqacha bo'lib ketdi, lekin mana sekin-sekin xudo xolasa siz bilan biz shunaqangi podkastlarni qilib tilla haqida intervyu olib bilganimizcha odamlarga tushuntirib shunaqangi tillalarni xudo xolasa tushuntiramiz. Mana aka, men bilaman aniq, xudo xolasa yaqin kelajakda bizni ham Turkiya singari 3-4 do'konlarimiz ham 1 million dollar kuniga kerak bo'lsa savdo qilamiz. Xudo xolasa. Shu intervyularni ko'paytirib, odamlarga shu tilla sohasini ilgari biku soha bo'lgan, ijtimoiy tarmoqlarga chiqara olmaganmiz.
qora bozor hisoblangan. Hozir mana hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonlaridan qancha kengchilik bizga imkoniyatlar berildi prezidentimiz tomonlaridan. Endi bu imkoniyatlarni shu xalqqa ko'rsatib berishimiz kerak, odamlarga. Odamlarning qancha tillaga bo'lgan o'sha nima deydi, fikrlari, tillaga bo'lgan dunyo qarashlari o'zgarsa, odamlarimizni shuncha yurtimizni iqtisodiyotiga shunaqangi katta o'zimizga hissa qo'shiladi. Chunki bu oltinni eng inflyatsiyaga chidamli narsa bu oltin. Agar 100 tonna oltinimizni Shavkat aka 25%ni odamlarimiz dollar o'rniga olib qo'ysa ham sezilarli darajada iqtisodiyotimiz rivojlanib ketadi. Chunki bu o'sadiki qadrini yo'qotmaydi. Mana siz ham necha yildan beri shu sohadasiz, oldingi narxiga qaytganmi? Ko'tarilganda. 5 dollar qaytishi mumkin, 10 dollar qaytishi mumkin, lekin 20 dollar qarab ketaveradi yana. 1 dollar qaytadi, 2 dollar oshadi. Yarim dollar qaytadi, 2 dollar oshadi. Mana shunday qilib bunaqa oxiri ko'tarib ketadi baribir. Hozir 145 dollarda 1 gram. O'tgan yili qanaqa bo'lyapti? O'tgan yili 80 nechi ham, 70 nechi ham. 1 yilda уже o'ka qarang. Двойной почти. Shunaqa. 70-80% ga oshib ketdi. Hali tilla haqida, shu oltinni ko'tarilishi haqida ham Xudo xolasa aka bir suhbat qilamiz alohida. Bu boshqa tema. Buni o'sishi boshqa tema o'zi. Buni men shu sohani Shavkat aka ko'p gapiraman. Shu sohani yaxshi ko'rgan, eng yoqqan tarafi pulimiz ko'tarilib, o'sib turishi. Eng inflyatsiyaga chidamli narsa bu oltinligini bildik. Boshqa sohalarga ham pul tikkanimizda oltinchalik foyda qilmadik. Oltinni olib qo'yib tursa ham foydasini bildikda. Chirimaydi, zanglamaydi, sasimaydi, sezon tanlamaydi. Любой payt pulda, любой payt, xohlagan payt pul, zarur payt sotsangiz pul. Bu insonlar biladi buni. Qachon olib, qachon sotishni. Lekin aksariyat odamlarimiz olib bir oyda olib borib turib sotsa ziyon qildi deyishadi. Lekin buni ozgina saqlash kerak. Buni 1 yil, 2 yil. Bu tilla eng birinchi o'rinda halollikni, sabr talab qiladi, bilasizmi? Shu muomalasi shu. Endi hamma kasb ham halollikda aniq-yu, xullas g'arom qilib ishlasa, Xudo xolisa ketaveradi tepaga qarab. Bu agar hisob kitobidan adashib qolib noto'g'ri ishlasa, shunaqa cho'kadi. Chunki tilla qimmatda. Ugarga kirib ketsa bo'ldi, pishadi. Shuning uchun shu hisob kitobini to'g'rilab, qimirlamasdan ko'tini qo'yib ishlash kerak odam. O'tirib ishlash kerak. U yoqqaliklar, bu yoqqaliklar ishlasa, bu sohada qiyin. O'tirib ishlasa, birini ikisini qiladi, Xudo xolisa. Ro'zg'orni qiladi, bola chaqasini boqadi. Bizning bolalar ham katta bo'lib, hammasi sekin yonimizga kiryapti-da, mana 10 yildan keyin men pensiyaga chiqsam kim qiladi? Shu bolalarimiz qiladi-da. Xudo xolisa ota kasbda yuradi. Keyinchalik. Men uyda bir navara boqib o'tiraman u payt. Yurt aylanib yuraman shu payt, Xudo xolisa. Kurta chol bo'lib. Kurta chol bo'lib. Shavkat aka, sizga rahmat. Hali Xudo xolisa bu sohada ko'p mana hamkorlik qilib ishlayapmiz. Undan tashqari ko'p suhbat qilamiz. Xudo xolisa shu xalqimizga kerakli shu zargarlik bo'yicha fiskalarni ochib berishga yordam berasiz bizga, Xudo xolasa. Bo'ldi, mana sizlarga ham boramiz mehmonga. Suhbatga chaqirsangiz, nima to'nkis joylari bo'lsa, o'tirib suhbatlashamiz. Kelib turinglar, biz yana yangi zavodlarimiz ochiladi yaqinda, Xudo xolasa joylar quryapmiz, kattalashtirib. Bitta endi 1 etaj bo'lsa, bir 4 etaj, 5 etajli binolarimiz qurilyapti. O'quvlar ham ichida bo'ladi. Bitta ham o'quvlar ishga tushganda chaqiraman, bir ko'rib ketasiz, Xudo xolisa. Xudo xolisa. Natijalari bilan, deso deydi-yu, shu natijalari bilan yo'lga tushganda chaqiraman, kelib ko'rib suhbatlashamiz, Xudo xolisa. Ko'p endi Xudo xolisa ko'p bunaqa suhbatlarni qilib turamiz aka. Xudo xolisa. Ishimiz har doim ochiq sizlar uchun. Doim yoritib turamiz. Buni yangi zavodlarni ochganda ham, yangi uskunalar kelsa ham chaqiring bizni. Odamlarimizga manfaatli bo'ladi, yoritib boramiz. Hurmatli Gold Invest kuzatuvchilari, mana Vostok zavodimizga keldik. Juda ham qiziqarli suhbatlar bo'ldi. Bu oxirgi suhbatimiz emas. Xudo xolisa yana ukamiz bilan yaxshi podkastlarni qilamiz, suhbatlarni qilamiz. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, Vostok bo'yicha kommentariyada yozinglar. Nima savollaringiz bo'lsa,
Xudo xohlasa akam bilan birgalikda javob berib, tilla sohasida qanaqa savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozinglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Boshqa zavodlarni ham yoritib, o'sha ko'rsatib boramiz sizlar uchun. Salomat bo'linglar.